xitaydagi kishilik huquq tajozuzchilik qilmishlarni tekshirish parlamentlar birligi qatorli o'rinlar tarkibidan bu yil o'ninchi yning o'ttizinchi kunidan o'ttiz birinchi kunigacha yaponiya parlamentida o'tkaziladigan xalqaro uyg'ur munbiri yar shariviy parlamentrlar yig'ini nomli zo'r tubi mukim yig'inning tayyorlik xizmatlari jiddiy davom qilmoqda bu muhajirat tariximizda tunchiqatim chaqirilyotgan uyg'ur massis bo'yicha parlamentrlar yig'ini bo'lib hisoblanadi va mazkur yig'inning ko'lami inta zo'r mazkur yig'in bilan birlikda yana tokioda dunyo qurultiy ijroy

Yenizillan deyə Malayısiya və Türkiyə parlamentinin əzalarından olub 39 parlamentin 100 nəfərə yaxın avam və kəngəş palatası əzası təklif edilənıq bulub. Bularının əsaslı qismi Avropa parlamenti və bir qism dövlətlərinin parlamentlərində qurulğan uyğur dostluq qrupunun əzalarından təşkil tapqan. Dünya Qurultayının rəisiy dolqan Əsapəndin bu il 7-ci ayının axiriy Amerika xidmət səfərində barğandandan Qurultay icraiy hökumətinin rəisi Ömər Qanat Əfəndi ilə birlikdə Nyu Yorkda bir qism qərb dövlətlərinin Birləşmiş Dövlətlər turushluq daimi elçiləri ilə yenə

Kurultay terk edik Uygur teşkilatlarının mesulleri, Kurultay bilen hemkarlışı atkan Uygur teşkilatlarının asas rehberlerimi

adukatlar, uyğurlar məsəssis haqqında tədqiqat edib verəcək çetəlik mütəxəssislər, siyasətçilər, diplomatlar və jurnalistlərdən olub köp sanlı kişi təklif qılınan.

xitoy haqidagi tadqiqotda g'arb dunyosida ko'z ko'ringan siyosiy analizchi gaytston institutining mutaxassisi va maslahatchisi gordon chang va Amerikadagi mustaqil siyosiy analizchi

amerika va boshqa qirq to'qqiz davlatning bditi umumiy kengshning uchinchi kompida birlashmib bayonot e'lon qilib xitoyning xalqaro kishilik huquq majburiyatini ado qilishga va bediti kishlik huquq oliy tavsiyalarini ijro qilishga chaqirganlig bayon qilingan shunaqli chet ellarga qochib chiqqan uyg'urlar va boshqa osoliq millatlarning xitoy qaytarilmasligi kapollatlik qilish uchun o'zlarining konkret harakat qo'llanganligi uy'urlarning majburamki asosida ishlangan mahsulotlarni amerika bozorga kirishning oldini olganligi bayon qilingan va bujat qo'lga kelgan bir qism mümm nəticələr ötürü qoyilğan idi. Xarib dünyasında kəz görünüən siyasət analisti, Georgetown İnstitutunun mütəxəssisi və məsləhətçi Gordon Chang, Amerika Təxçiqçılar Nazirliyinin Amerika Dövlət Məncəsindən çıxan dokladatının əhmiyyətə qədər toxtulub, bu dokladatın böyük əhmiyyətliyyəyə gəldiyini təsdiqlədi. O, yenə Amerika və xalqara cəmiyyətinin Uyğur irqi qırğınçılığını toxtatmaq üçün daha aktiv olulması gerekliyin təsdiqlədi. O kəz qarşısında məndə şərilədi. Bunun əhmiyəti şuki, bu Amerika Təxçiqçılar Nazirliyinin rəsmi dokladatı kəlikidir.

Şu an Amerika'nın ırkıq qırğınçılıqın öndə nələş və cəzalanma məcburiyyəti var. Biz bu ırkıq qırğınçılıqqa Xitayın rəisi Şi Xi Jinpinin məsuliyyətliiklərini bilirik. Xitayda həm işlər yuqurdan tövəngi buludu, yəni yuqurun buyruğu ilə buludu. Bu il Noyabrda Şi Jinpin Amerika'ğa gəldi. Bu yerdə məsələ onu Amerika'ğa kirishə yol qoyuş kerak mı? mancha uni Amerika kirgizmaslik kerak gordun chanpandi so'zida amerika tashqi ishlar ministrligining xitayni sharqi turkiston insoniyatga qarshi jinoyatini va irqi qirg'inchilikni to'xtatishga chaqirishlar masli hal qilmaydiganliii va amerikaning xitoyga bo'lgan siyosatini o'zgartish kerak ekanligini kereki ta'kidlab mundoq dedi amerikaning bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda tuzilgan irqi qirg'inchilik ahnomsiga asosan bu irqi qirg'inchilikning oldini olish va uni jazolash mas'uliyati bor arkin dunyoning rahbari bo'lish supiti bilan amerikaning dunyoning har qaysi joylardagi sheriklari

xitoy ya'ni insoniyatga qarshi jinoyatlarni sodir qilmoqda ular faqat sharqi turkistondla irqi qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlar ilib bormasdan boshqa osollih millatlarga bo'li tibatlarga qarshi ularga zulm qiliyotidi irqi qirg'inchilik va insoniyatg qarshi boshqa jinoyatlarni sodir qildigan siyosatni bejoni tuziyotidi bu cho'qim oxirilishi kerak biz buni to'xtaamiz biz xitoy bilan sodiq qilamiz xitoyga mablag' solamiz xitoyni texnik bilan ta'minlaymiz biz nechu o'n yil jarayonda xitayni xalqaro sistemaga ilib kirishga tirishoq biz bu siyasətimiznin həmsinə özgərtməsimiz kərək. Xitaydan özümüzün qaçırışımız kərək. Biz choqum şunda qılışimiz kərək. Biz irqi qırğınçılıq qılmışlar üçün Xitayğa bədəlinin tə'litişimiz kərək. Biləmsiz, 2-ci dünya uğruşundan kənki kişlər irqi qırğınçılıqna hərgiz qayıtıb olmaydı degan idi. Amma biz bununğa yol qoyuyat emiz. Şunu bunu choqum toq diş kərək. Dünyağur qurultu icraiy komitetinin müavin rəisiyə İlşat Əsənəpəndə bu tema haqqında toxtulub Америка ташқыштар министерлігінің Америка дөйләт мәдісігі доклад сонып, Қытайыны әйіпліше өбә әйіплі Қытайыны әйіплі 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 шарқы түркістан инсаният қарш жинайды өбә үркі қырғанчылығын тоқтышқы қайты чақыршының тарих әхмет егіккерлікке. Вә бұның ұйғырларғы үміт бердіғалықын үлгір сөрді.

xitoy hukumati yaqinqi mazgillarda sharq turkistonga atalmish baxtiyorlik va inoq jamiyat haqidai tashvoqatni izchil kuchaytayotgan bo'lib bu hal ularning sharq turkistonga kasbiy tarbiyalash markazi nomida ichilgan lagerlarning taqalganligi haqidagi bayonotlarga yondashib kelayotganligi ma'lum ammo yaqini xabarlar sharq turkistongi lagerizchil davom qilayotganligini ko'rsatmoqda xitoy boshqurshigi shinjon gazetining sakkizinchi avgustgi xabarda eytilishicha

Әңгелия парламент қармығы деке ұстықпарат ә қауіпсізлік комитеті еқінді Қытайдың келуатқан түрлік тәктілер хақыда 320 кебәтлік зор әжімлік доклад тәйірілап чыққан. Докладта ұлар әр саадын топлаған көпліген мадди іспатлар ә мұтлық мәқпейдіп қарылдыған хүджетлер асасыда navbatda xitoy hukumati davlatimizga qarta umumuzlik hujumol tuga o'tgan deb xulosa chiqargan kom rasi julian levisning yetakchiligdagi to'qqiz nafar parlament a'zosi buvaqti tekshirishni ikki ming o'n to'qqizinchi yili boshlagan ularning bu aqki xulosasida xitoy hozir dunyo miqyosida texnologiya va iqtisodijot tuyukmiron o'ringa chiqish orqali bu sohalar bo'yicha o'zlariga biqinib qolgan boshqa davlatlarning bexatarlikisiishni ko'zlagan degan qurlar oloyda o'rin olgan dokladda aytilishicha xitoy hozir barliq shirkat va turli muassasalar shuningdek har bir қадар ангилиян хуҗум нишан кылыш түшенесин омонлаштырып булган шундаклы аларның ангилия хакындагы 7 төрлек оң нишанны бекитип чыкканлыгы шуллар катары да ангилия тәвәссөстә Хитаи компартиясенә һәм аларның Шинҗан, Тибет, Гонконг катырлык җайларда ки бастыручларын танкыйтьлыйдган фикерләрне уджуктыручның орын алганлык әскертилгән мәгълүм булышыччә мәзкур комитет бүткөл Британия һәм Шымалы Ирландия кошем падишалыгының истихбарат һәм хавпсздлык эшләрегә мәсүл 5нче башкарма 6нче башкарма бердәк муш Өрмәрті көрілмәлі, Юқұрыдай қытыңлаға күнлі қабарлыға программыздың тәпсілатын сұндық, кейін қытымлық саңымызға көріш күш аман болғай сілі. YouTube ютуб қанлығы әзаб ұл үшін ұнытмаң. Қайыр қош!